Assalomu alaykum barchaga. Qizlar jonim, qanaqasizlar? Yaxshimisizlar? Kayfiyatingiz yaxshimi? Biz hozir maktabga yo'l oldik. Va bizda ajoyib yangilik bor. Kecha Layloshi tishi tushdi, ya'ni birinchi tishchasi. Mana bunaqangi temirlik idishchaga birinchi tishini solib, maktabga hozir mana olib ketyaptilar va sinfdoshlariga ko'rsatishadi. Shunaqangi odatlari bor. Bolalar o'zlarini birinchi tishlarini, tushgan tishlarini olib olishadi va aynan mana shu idishchada datalarini yozib, keyinchalikka saqlab qo'yamiz inshaalloh. Shunaqangi bir qanaqadir xotirali idishcha desak ham bo'ladi. Shirinoyda ham bor xuddi shunaqangi idishchasi, ichiga ikkita tishini solib qo'yganmiz. Qolganlarni tashlaganmiz, lekin ikkitasini olib qo'yganmiz. Layloshda ham shunaqangi qilsak kerak inshaalloh. Laylosh maktabiga o'zi kirib ketdilar va hozir Shirinni kuzatamiz. Bugun fizkulturalari mana shu zdaniyada bo'ladi. Bo'pti, salom. Yaxshi boring, xo'p? Salom. Qizlari maktabda qolishdi. Hozir ertalabda bir oz borib magazin aylanib kelmoqchiman. Yuringlar birgalikda borib, aylanib kelamiz. Aynan qanaqangi magazinligini hozir borganimizdan keyin sizlarga ko'rsataman. Bu esa bizni chiroyli yo'lakchamiz. Hamma joylarga ham yashil bo'lib, juda ham go'zallashib, yanada nima deydi, odamni bahri dilini ochadigan bo'lib qoldi. Men esa velosipeddaman. Velosipedda sekin manzilimizga yetib olamiz. Fight for my sins and for your sins and you must rule. Aytgancha magazinga borishdan oldin doktorga uchrab ketmoqchiman. Gollandiyada agar jiddiy ekstrenni yordam kerak bo'lmasa, ya'ni shamollash, allergik reaksiya, bosh og'rig'i, tomoq og'rig'i, quloq og'rig'i yoki ginekologiya bo'yicha birorta muammo bo'lsa yoki shunga o'xshash muammolar bo'ladigan bo'lsa, biz hammamiz bu yerda katta bolnitsaga emas, avval house arts, ya'ni umumiy profildagi domashniy doktorimizga uchraymiz. Birgina doktor nima va qayeringizda shikoyat bo'lsa, eshitib, tekshirib ko'rib, specialistga yuborishdan avval o'zi davolash kursini yozib beradi. Bilasizlar, bu yerda antibiotik juda ham kam holatlarda, ya'ni juda ham jiddiy holatlardagina, agar jiddiy kasallik bo'ladigan bo'lsa, retsept bilan beriladi. Ya'ni retsept bilan olib ichish mumkin. Ko'p hollarda shamollash, og'riqlarda paratsetamol ichinglar deyishadi. Boshida menga bu holat yoqmasdi. Nimaga endi har oy majburiy sug'urta, ya'ni
strahovkaga pul to'laymizu antibiotik bermasdan faqat parasetamol ichinglar deyuradi deb xafa bo'lardim, lekin adashgan ekanman. Antibiotiksiz mana shuncha payt davomida organizmimiz o'zi shu kasallar bilan kurashib kuchli bo'lishimizni, ya'ni organizmimiz kuchli bo'lishiga guvohi bo'ldim. Xo'p qizlar, men doktordan chiqib oldim. Haqiqatan bu allergik reaksiyaga o'xshatdi. Hozir menga krem mayiz yozib berdi va bugun aptekadan borib o'sha mayizni olib kelaman va ishlatib ko'raman. Agar o'sha mayiz yordam bermaydigan bo'lsa, to уже bolnitsaga katta specialistga yo'llanma beradi. Bu yerda meditsina qimmat, lekin hammada strahovkasi bor. Strahovka pokrovat qilib beradi, lekin shunday bo'lsa-da, birinchi unaqangi juda ham jiddiy muammo bo'lmasa, domashniy doktor bilan o'zaro gaplashiladi va yordam beradigan mayiz yoki krem dorilarni beradi. Agar shunday ham yordam bermaydigan bo'lsa, уже totalni obследованиелар boshlashadi. Сразу тотальное обследование yuborsa bo'ladi, lekin unaqangi agar jiddiy muammo bo'lmaydigan bo'lsa, nima deydi, qimmatga tushmasligi uchun menimcha shuni oldini olish maqsadida shunaqangi yo'l tutishsa kerak. Men esa hozir sekin astalik bilan velosipedimga minib magazinga yo'l olaman. Sweats, but I know we can fight it. Just another day, just another day. What's up, Bu qizcha hozir velosiped katta yo'lladi, velosiped minishni o'rganyapti. O'quvchi qiz ekanlar, shunaqangi spetsialni maktabdan o'rgatiladi. Har bitta o'quvchini individualni yo'lga olib chiqib, mana bunaqangi jiletni kiygizib o'rgatishadi velosiped minishni. Orqamdan kurator kelyapti, nazorat ostida. Qo'chiga qarab shunaqangi qilib tayyorlashadi bolalarni ham velosipedda yurishga, chunki velosiped asosiy transport turlaridan biri hisoblanadi Gollandiyada. Shunga velosipedni juda ham ko'pchilik minadi. Velosiped qulayroq. Har bitta oilada bo'lmaganda bitta velosiped bor kammidi. Qizlar, deyarli magazinimizga keldik. Quantum deb nomlangan hozir magazinga kirib, birga maza qilib aylanamiz. Undan keyin mana bu Lane Baker deb nomlangan magazinga ham kiramiz inshaalloh. Так, parkovat qilishim kerak. Odamlar maza qilishyapti quyoshlar chiqqanligi uchun. Yomg'irlardan keyin mana quyoshlar. Велосипедимни ҳозир мен бу жойга парковать қилиб қўйиб қўяман. Ва бемалол уже кириб чиқса бўлади. Thank you.
ko'rasizlar, mana bu savatcha ham juda ham chiroyli savatcha ekan. Menga rosa ham yoqdi. Ayniqsa ichiga mevalar yoki bo'lmasam, hattoki o'zimiz uy nonlarini ham chiroyli qilib. Mana bu savatcha ham juda ham chiroyli savatcha ekan. Menga rosa ham yoqdi. Ayniqsa ichiga mevalar yoki bo'lmasam, hattoki o'zimiz uy nonlarini ham chiroyli qilib sotib qo'ysa bo'ladi. Narxi 8 yevro. Qizlar yana menga mana bunaqangi gazeta, jurnal, kitob sotib qo'yadigan idish juda ham yoqadi. Stol ustiga jurnal, gazetalarni qo'ymasdan mana shu idishga solib, divan yoniga yoki jurnalni stolik yoniga qo'yib qo'ysa, rusa ham chiroyli solidni turadi. Narxi 12 yevro ekan. Agar rangi uyingizni stiliga tushmasa, bemalol boshqa rangga bo'yash mumkin bu metalni. Bu tarafi qora, ichi tilla rang ekan. Juda ham yoqdi menga. Mana buni ham qaranglar, asalligini qizlar. Bunga endi fantaziyaga sig'gan narsani solish mumkin. Kartoshka, piyoz, bilmadim. Xullas nima xayolinglar kelsa bemalol solish mumkin. Hattoki gul tuvelari bilan sotib qo'ysa ham juda ham chiroyli turadi. O'yinchoqlar, bolalarning o'yinchog'ini ham sotib qo'ysa bo'ladi. Juda ham bir universal ajoyib narsa ekan. Narxi yozilmabdi, yo'q yozilibdi. Narxi 10 yevro. Juda ham yoqdi bu ham. Buni nimasi yaxshi? Hammasini agar uyda interyerga tushmasa, bemalol boshqa ranglarga bo'yash mumkin. Mana bu ham rosa ham zo'r ekan, qizlar qaranglar, stol ustiga qo'yib qo'ysa ham. O'zi chiroyli rozovi rang ekan, lekin videoda ko'rinmayapti. Shamlar terib qo'ysa bo'ladi, har xil dekoratsiya narsalar qo'ysa bo'ladi, mevalar terib qo'ysa bo'ladi. Bu ham 10 yevro. Hatto parfyumlar ham terib qo'ysa zo'r bo'ladi, o'zi bilan shunda ko'tarib yoki kosmetikaga juda zo'r ekan. Qora rangi, pushti rangi bor ekan. Agar shu taxtalik tarelkani sal chuqurroq va kattaroq bo'lganda, men 5 barmoq uchun olgan bo'lardim. O'zi dekoratsiya uchun, lekin idish sifatida ishlangan bo'lgani 5 barmoq uchun zo'r bo'lardi, chunki shunaqa 5 barmoqqa qozoqlar shunaqa katta tarelka ishlatishadi, juda ham yoqqandi menga. Zo'r ekan bu ham. Bunga shamlar, shu har xil dekorativ narsalar qo'yishga yaxshi. Narxi 7 yevro.
qizlar qaranglar, nima ko'rib qoldim. Menimcha bu o'zimizning isiriq bo'lsa kerak. Hozir shunaqangi qurigan gullar rosa ham moda bo'ldi. Bilmadim, men unchalik ham qurigan gullarni uyda saqlash yoqtirmayman, bilmadim. Lekin bunaqangi vazichkaga solib chiroyli qilib qo'ysa, chiroyli turadimi? Smotrel kim uyi, qanaqangi dizaynda. Va mana bu isiriq narxini ko'ringlar, qizlar. Isiriq yo'q deb yurardik. Mana uyimizga isiriq kerak bo'lsa, bemalol shu yerdan olib ketsak bo'lar ekan. 4.50 isirig'imiz narxi 4 euro 50 sent. Shunaqangi buketik. Menga mana bunaqangi yumaloq vazalar ham bo'lsa ham yoqadi. Sotuvda ko'rmadim. Juda ham chiroyli vazalar, ayniqsa atirgullar, qizil atirgul yoki oq atirgul, umuman atirgullarda zo'r qilib piyonlarni solib qo'ysa juda ham chiroyli turadi. Juda ko'p ekan qurigan gullar. Ham bular biz proigrishni turaveradi. Svej gullarga nisbatan sotgani ham osonroq deb o'ylayman. Shunga hozir juda ham ko'payib ketgan. Xullas qizlar, uylaringdagi buketlar qurib qolsa, hech ham tashlashga shoshilmanglar. Hozir bu trendda. Bu atdelda stullar sotilar ekan, har xil stullar bor, lekin vibr unchalik yaxshi emas. Hozir menga mana bu stul yoqqandi. Boshqacha rangidan kerak edi bizga aslida, lekin o'tirib ko'rganimdan keyin bu ushbu stullar qattiqligi bilindi va razocharovanie просто. 75 yevro ekan bir donasi. Ko'rinishi yomon emas, chiroyli, lekin juda ham o'tirganda unaqangi komfortni emas. Stulga o'tirganingda shunda maza qilib o'tirsang odam arziydi. To'qilgan har xil savatlar juda ham ko'payib ketibdi. Turli tuman xillari sotuvga chiqibdi. Mana har xil narsalar sotsa bo'ladi. Aytganimdek, fantaziyangizga qanaqangi narsa solish kelsa, xullas hammasini solishingiz mumkin. Qizlar, menga yana mana bu sandiqchalar juda ham yoqib qoldi. Videoda rangi salgina boshqacharoq chiqyapti. O'zi qanaqadir грязный розовый rangda. Mana bitta kattarog'i, tumni serisi, svetli seri, oqqa yaqin rangi. Juda ham qulay. Bolalarni o'yinchog'ini saqlagani ham, umuman boshqa narsalar saqlashga ham rosa ham yaxshi sandiq hisoblanadi. Va narxi 35 yevro. Sifati ham yaxshi. Yaxshi taxtadan tayyorlanganligi bilinib turibdi. Zo'r. Juda ham yoqdi menga. Mana tarelkani qaranglar. Biz o'zimizda hali qovunlarni ilib qo'yishadi-yu, o'rab qo'yishadi-yu qishga saqlagani. Shundan qilinganga o'xshaydi, prям toch-toch. Так что, qizlar, mana sizlarga yana bitta biznes ideya, Yevropaga bemalol shunaqangi narsalar sotish mumkin. Yevropaliklar juda ham yaxshi ko'rishadi tabiiy narsalarni. Ayniqsa, menimcha bular qo'lda ham yasalgan, handmade. Yaxshi e'zozlanadi, yaxshi qadrlanadi va yaxshi pulga sotsa bo'ladi qo'l mehnatini. Endi esa pastelni biliyuga keldik. Yana bitta fakt aytib bermoqchiman. Bizda, menimcha Yevropada, butun Yevropada shunaqa bo'lsa kerak, bizda aynan Gollandiyada pastelni biliyolar faqat pododialik i navlochkasi bilan sotiladi xolos komplektda. Men deyarli hech ham ko'rmadim. Mana 10 yildan beri shu bu 3ta narsa komplektda prostinasi ham bo'lishini ko'rmadim. Ko'pincha prostinasini alohida sotib olinadi. Mana bular prostinalar, hammasi alohida olinadi rangiga qarab, pastel rangiga qarab bemalol olish mumkin. Yana bitta narsa, prostinalari hammasi rezinkada, oddiy chekkasi buklangan, to'rt burchak prostina topishib, deyarli ilojisi yo'q. Men biror marta uchratmadim shunaqangisini. Mana har xil rangdagi prostinalari.
narxlari ham har xil. Qizlar, men uje uyga yetib kelib qoldim.
videomizni ikkinchi qismi albatta bo'ladi. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa, albatta bu haqida izohlarda yozib qoldiringlar. Sizlarga shunaqangi videolar, magazinlardan har xil obzorlar qiziqarli bo'lsa, albatta bu haqida bilishni xohlayman. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Sog' bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolaman. Ha, aytgandek, kanalimga yangi kelgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lish uchun podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmayın. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'linglar. Allohga omonat bo'linglar.